bo'lmasam sekin darsimizni boshlaymiz qolganlar sekin qo'shilis qo'shilishaveradi kuşul chatga прямой efirga agar savollar bo'lsa bemalol yozaverasizlar savollaringlarni chatdan o'qib javob berishga harakat qilaman и e birinchi darsimiz anatomiya faniga kirish anatomik orientirlar anatomik sathlarga bag'ishlanadi va man atilabdan birinchi mana bu turgan slaydimizni lotincha aforizmi ya'ni lotincha maqoldan boshlashga qaror qildim ya'ni inve es in via vuyasin lingua latina bu degani tibbiyotga lotin tili siz yo'q degan ma'noni anglatadi de va agarda sizlar meditsinani o'rganmoqchi bo'lsangiz, albatta lotincha terminologiya hamda lotincha atamalarni bilishinglar kerak bo'ladi va biza meditsinani o'rganishimizda shu jumladan anatomiyani o'rganishimizda lotin tilidan aktiv foydalanamiz nimaga lotin tili o'rganiladi lotin tili misol uchun muloqotdan chiqib ketgan til hisoblanadi to'g'rimi butun dunyoda hech kim lotin tilida gaplashmaydi buni sababiki lotin tili fanni tili hisoblanadi misol uchun xuddi matematikaga yoki ximiyaga o'xshab agar sizlar ma'lum bir sohani lotincha nomini aytadigan bo'lsanglar misol uchun mandibula pastki jag' deydigan bo'lsanglar sizlarni yaponiyada ham amerikada ham misol uchun fransiyada ham hamma yoqda bir xil tushunishadi tushundinglar agar sizlar pastki jag' yoki ruschasiga nнijni челюсть tushunmasligi mumkin chunki fransuzlar o'zicha uni nomlaydi germaniyada misol uchun boshqacha boshqa yoqda yaponiyada misol uchun umuman boshqacha ya'ni hamma umumiy bitta nomenklaturada ya'ni nomda ya'ni tilda gaplashish kerakda shuning uchun lotin tilini qoldirishgan xuddi misol uchun suvni formulasi h ash o o'zbekistonda ham h ash ikkio yaponiyada ham h ash o germaniyada ham chukotkada ham hamma yoqda ash ikki to'g'rimi shu sababli lotin tili e, meditsinani terminologiyasida qolgan ya'ni hamma bir birini umumiy tushunishi uchun bundan tashqari ichinglarda misol uchun fak bor yoki stomatologiyada o'qiydigan talabalar bor ma'lum bir amaliyotlar kasalliklarni nomi hammasi lotincha so'zdan kelib chiqadi shuning uchun bizada lotin tili asosiy til bo'lib haligacha o'zini aktualligini yo'qotmagan и man prezentatsiyamni boshlashim ham birinchi shu so'zlardan boshlandi ya'ni inve s meditsina viasin lingva latina xo'sh endi bu slaydimizdan endi sekin anatomiyada qo'llaniladigan sathlarga o'tamiz demak biz anatomiyani o'rganishimizda 3 ta sathdan foydalanamiz asosiy 3 ta sathdan foydalaniladi chunki biz yashab turgan olamimizni 3 d olam misolida qabul qilamiz bu nima degani bu uch d olam nimaligini sizlarga uh, hammanglar o'ynagan uh, o'yininglar misolida tushuntirib berishga harakat qilaman i uh, e, bu misollardan keyin sizlar biza qabul qiladigan olamni ya'ni uch d olamni yanada yaxshi tushunib olasizlar degan umiddaman demak uh, biza geometriyani o'rganayotganimizda uh, bizaga uch xil sathi tushuntirishgan demak birinchi sath bu Uh, one d uh, yoki uh, bir d deyiladi bunda asosan uh, bitta nuqta tushuniladi va bu nuqta uh, yoki o'ngga chapga harakat qilishi mumkin yoki yuqoriga va pastga harakat qilish mumkin ya'ni bitta yo'nalishda bitta sathda harakat amalga oshadi yoki uh, biza koordinata o'qini oladigan bo'lsak bu yoki faqatgina uh, y koordinata o'qi bo'yicha harakat qilishi mumkin yoki faqatgina x kordinata o'qi bo'yicha harakat qilishi mumkin va bunga misol qilib biza tetris o'yinini yoki hammani nokia telefonida bo'lgan ilon o'yinini misol qilib kılı keltirishimiz mumkin va bunda ko'rib turibsizlar tetrisda mana bu jism faqatgina o'ngga yoki chapga qarab harakat qila oladi va mana bu yuqoridan tushayotgan shakl bo'lsa shu o'ngga chapga qarab harakat qilishimizga qarab boyagi blokda ma'lum bir joyni egallaydi yoki ilon o'yinida ham biza ilonni o'ngga yoki chapga yoki yuqoriga yoki pastga harakat qiltira olamiz va bu bizada bir d o'yinlarga misol bo'la oladi endi 2D o'yinlarni misolini ko'rib chiqadigan bo'lsak 2D o'yinlarni yaqqol misoli bu, bu hammamizga ma'lum bo'lgan Angry Birds o'yini ya'ni bu Angry Birds uh, o'yinida biz uh, bosh qahramonni uh, ikki xil yo'nalishda işte. ya'ni Y kordinata o'qida va shu bilan birga x kordinata o'qida ham harakatga keltira olamiz va bunda ko'rib turganingizdek boyagi ragatkamizni yuqoriga oldinga orqaga va pastga qarab harakatlantirsa bo'ladi mana bu yerdagi o'yinchoqlarni ya'ni e, raqiblarimizni shu e, orqali yutishimiz mumkin yoki ikkid o'yinlarni yana bitta misoli ya'ni ikki d olam qabul qilishimizni yana bir misoli bu hammaga ma'lum bo'lgan yana bir o'yin ya'ni mario o'yini bu dendida de o'ynaladigan o'yin hisoblanadi va bunda bosh qahramon oldinga yoki orqaga yuqoriga yoki pastga qarab harakat qila oladi ya'ni ikkita sathda ya'ni x sathda hamda adashibman uzr y sathda hamda x sathda harakat qiladi endi bundan tashqari endi biz aytib o'tdikki biza yashab turgan olam ya'ni bizani o'rab turgan olam uchd olam hisoblanadi ya'ni biza butun borliqqi uch d ko'rinishida qabul qilamiz va bu uch d qabul qilishni man e, hammaga ma'lum bo'lgan gta o'yini misolida e, tushuntirib bera olaman ya'ni biza bu bosh qahramonni xuddi o'zimizni boshqargan kabi uchta sathda qarab harakatlantirishimiz mumkin ya'ni bunda ikki yon tarafga yuqoriga va pastga hamda z chiziq yo'nalishi bo'ylab qabul qila olamiz va shu sababli bu olamni qabul qilishimiz bizada uchda qabul qilish deyiladi yoki yana bitta uchda o'yinlarga misol bu conterstrake o'yini ya'ni Counter strike o'yinida ham biza qahramonimizni istalgan yo'nalishda harakatga keltira olamiz endi bu misollardan kelib chiqadiki biz anatomiyani o'rganayotganimizda ham boyagi jismlarni ta sathda o'rganishimiz mumkin va har bitta sathni o'zini nomi mavjud ya'ni biz o'rganayotganimizda birinchi sathimiz bu sagittal sath deb nomlanadi sagital sath bu lotincha sagita so'zidan olingan hisoblanadi demak sagita bu o'q ok degan ya'ni kamonni o'qi degan ma'noni anglatadi bunda kamonchi agar o'zini mana shu o'qini kamondan chiqaradigan bo'lsa bu kamon boyagi raqibni peshonasiga kelib sanchiladi ya'ni hetshot bo'ladi va mana shu kamonni o'qiga biza parallel kesma tushiradigan bo'lsak biza insonni teng ikki yarimga bo'lishimiz mumkin mana sagital sath ko'rib turganinglardek boyagi biz aytib o'tgan kamonchini o'qi kamonchini o'qi mana bu yerda boyagi insonni peshanasiga sanchildi va uni tanasini ko'rib turibsizlar shu kamonni o'qiga parallel ravishda chiziq tushirsak ikki qismga bo'ldi ya'ni tanani o'ng tarafga hamda tanani chap tarafiga bo'ladi lotincha endi terminologiyaga to'xtaladigan bo'lsak tanani o'ng tarafi bizda dexter, dexter yoki dextra deyiladi Dextra a chap tarafi bo'lsa bizda sinister sinister yoki sinistra nomi bilan nomlanadi demak biza sagital o'q ok orqali tanani ikki qismga ya'ni o'ng va chap qismlarga bo'lib oldik va bu ə, sagital o'qdi biz endi klinik amaliyotimizda turli xil sohalarda foydalanishimiz mumkin ya'ni birinchisi mana ko'rib turibsizlar magnit rezonans tomografiya yoki ə, anatomik o'rganishda sagital satihda kalla sohasiga yoki qorin bo'shlig'i sohasiga qarayapmiz va bu yerda biz miyani burun bo'shlig'ini og'iz bo'shlig'ini umurtqalarni sagital kesmasini ko'rishimiz mumkin bundan tashqari pastki rasmimizda biz qorin bo'shlig'ini ham sagital kesmasini ko'ryapmiz va sagital mana jigarni hamda oshqozon va uni ostida joylashgan ichaklar pastda bo'lsa mana qovoq hamda to'g'ri ichakki sagital kesmada ko'rishimiz mumkin ulardan orqaroqda bo'lsa mana umurtqa pog'onasi joylashgan bo'ladi endi keyingi sathga o'tamiz va keyingi sathimiz bizda frontal sath deb nomlanadi va mana bu yerda ushbu sathni nomini ko'rib turibsizlar frontal sath va bu frontal sath ham lotincha so'zdan olingan ya'ni os frontalis peshoni suyagi nomidan olingan va bu sath boyagi yuqorida aytib o'tilgan peshona suyagiga parallel ravishda tushiriladi va shu sababli frontal sath nomini oladi bunda hozir aytib o'tganimdek bizani kesmamiz peshona suyagiga parallel tushirilmoqda mana ko'ryapsizlar mana bu yerda peshona suyagi bo'lsa unga parallel tushiradigan bo'lsak biza frontal sathni olamiz va bu frontal sath endi ko'rib turganinglardek tanani old qismga hamda tanani orqa qismiga bo'lmoqda demak tanani old sohasi bizada lotinchasiga anterior nomini oladi tanani orqa qismi bo'lsa pasterior nomini oladi mana pasteriyor Demek ol tarafı anterior, orka kısmı bosa posterior. Demek biz e, frontal sat orkali tananı old ve orka kısımla gibi olu oldik. Bundan taşkarı e, yine de terminoloji işletildi. Yani old orkadan taşkarı e, tananı old kısmı da bize de korun coylaşgenliği sebepli. Mene bu tanege nisbeten old kısmı bize ventral kısım diyeyim ventral qism venter bu lotinchasiga qorin degan ma'noni anglatadi va tanani old qismi qorin qismi ya'ni ventral qism deb nomlanadi va bunga qarama qarshi tarzda orqa qism mavjud bo'ladi ya'ni qorin qismni qarama qarshi qismi orqa qism va u qism bizda darzal qism ya'ni orqa so'zdan olingan va darsal qism bu posteriorga sinonim deb qarasanglar ham qaysidir ma'noda sinonim deb qarasanglar ham bo'ladi demak ventral hamda darzal qismlardan iborat bo'ladi va bu kesmalarga biz mana bu yerda miyani frontal kesmasini olishimiz mumkin va bu frontal kesmada mana ko'rib turibsizlar kulrang modda joylashyapti uni ichida oq ok modda miyani oq ok moddasi va miyani o'rta qismida bo'lsa mana miya qorinchalarini ko'rishimiz mumkin va mana bu yerda miyani yadrolari talamuslar joylashgan bo'ladi ular haqida biza keyingi semestrda yoki keyingi videolarimizda gaplashib o'tamiz va mana bu yerda ham biza ko'krak qafasi hamda qorin bo'shlig'ini frontal kesmasini ko'rishimiz mumkin va mana bu yerda biza o'pkalarni ko'rishimiz mumkin bu yerda yurak mana bu yerda jigar va bu yerda oshqozon lekin nimagadir tasvirimiz qarama qarshi tarafga o'zgarib qolibdi aslida jigar e, o'ng tarafda joylashgan bo'lishi kerak agarda bemorda sizlar shunaqa chap e, tarafda joylashganini ko'rsanglar bu yoki sizlar e, snimkani teskari ushlaganinglardan dalolat beradi yoki ba'zida e, anatomik a'zolarni qarama qarshi tarafda joylashish ham uchraydi va buni transpozitsiya holati deyiladi ya'ni ıı, biz bilganimizdek yurak chap tarafda emas o'ng tarafda ham uchrab turadi va bu tug'ma anomaliya hisoblanadi ya'ni hech qanaqa kasallik hisoblanmaydi faqatgina bu insonlarda yurak chap tarafda emas balki o'ng tarafda joylashgan bo'ladi ya'ni a'zolari zerkalni qarama qarshi tarafda o'ng tarafda bo'lishi kerak bo'lgan narsalar chap tarafda chap tarafda bo'lishi kerak bo'lgan narsalar bo'lsa o'ng tarafda joylashib qoladi buni a'zolarni transpozitsiyasi deyiladi bu sizlarga e, qisqacha qo'shimcha ma'lumot endi frontal kesmadan keyin biza endi uchinchi kesmamizga o'tamiz boya aytdikki biz uch d dedik to'g'rimi demak biza hozir e, ikki dni ko'rdik va uchinchisi bu transversal kesma deyiladi mana transvers deb inglizchasiga yozib qo'yibdi o'zbekchasiga transversal kesma deyiladi va klinik amaliyotda transversal kesmani yana qo'shimcha aksial kesma ham deyiladi mana aksial kesma va ko'rib turganinglardek bu a, transversal yoki aksial kesma tanani yana ikki qismga bo'lyapti ya'ni yuqori va pastki qismlarga bo'lmoqda mana kelinglar bu yoqqa yozib qo'yamiz demak yuqori hamda pastki qismlarga bo'lyapti demak yuqori qismni biza lotinchasiga superior deb nomlaymiz pastki qismni bo'lsa biza inferior deb nomlaymiz mana inferior demak yuqori hamda pastki qismlarga bo'ladi va bundan tashqari tanaga nisbatan bosh qismi va dum qismi deb ham adabiyotlarda nomlanadi ya'ni bosh qismi bizada kranial qism deyiladi tanani kroneal qismi dum qismi bo'lsa bizada kaudal deyiladi yani mana kaudal demak inferiorga sinonim deb qabul qilsanglar ham bo'ladi va bundan tashqari yana qo'shimcha tarzda sizlar bilan proksimal hamda distal qismlarni ham aytib o'tishimiz kerak ya'ni ıı, tana oxirlariga nisbatan qo'l va oyoqlarga nisbatan biza anatomiyada proksimal hamda distal so'zlarini ishlatamiz demak biza tana oxirimizni ya'ni qo'limizni tanaga yaqin bo'lgan qismi proksimal deb nomlanadi proksimal tanadan uzoq bo'lgan qismi bo'lsa bizada de distal deyiladi mana distal buni e, yaqqolroq barmoq misolida olishimiz mumkin ya'ni biza barmog'imizga qaraydigan bo'lsak bizni barmog'imiz uchta falangadan iborat demak e, bizada de falangamizda de tanaga yaqin joylashgani ya'ni yurakka deb oladigan bo'lsak misol qilib yurakka yaqin joylashadigan mana busi bizada proksimal falanga deyiladi a, mana bu falanga bo'lsa ya'ni tanadan uzoqda joylashgan falanga distal falanga nomini oladi ularni o'rtasidagi falanga bo'lsa bizada medial ya'ni o'rta falanga deyiladi demak tanadanqo tanadan uzoq joylashgani bizda distal tanaga yaqini praksimal deb nomlanadi yana bitta ma'lumot qo'shimcha ma'lumot bu tanani o'rtasidan o'tadigan chiziqqi o'zini nomi bor ya'ni tanani teng yarmidan bo'ladigan chiziqqi biza mediana chizig'i deymiz mediana chizig'i xuddi globusda mediana chizig'i o'tadiku xuddi o'sha mediana chizig'i kabi tanani ham o'rta qismidan o'tadigan chiziq mavjud va bu chiziq agar old tarafdan o'tadigan bo'lsa chiziqqa biza lotinchasiga liniya deymiz o'rta chiziqqa biza mediana dedik liniya mediana hamda bu chiziq old tarafdan o'tayotganligi tufayli u liniya mediana anterior deyiladi va xuddi shunaqa chiziqni biza tanani orqa qismidan ham o'tkazishimiz mumkin va tabiiyki bu chiziq bizada liniya mediana liniya mediana posterior nomini oladi va bu chiziq tanani teng ikki yarimga bo'ladi uh, keyinchalik sizlar klinik amaliyotinglarda mediani chiziqdan tashqari uh, ushbu chiziqni yonida joylashgan paramedial chiziqlar uh, sternal chiziqlar ya'ni to'sh suyagini yonidan chuzadigan tushadigan chiziqlar xo'sh uh, umru suyagini o'rtasidan o'tadigan chiziqlar qo'ltiq sohasidan o'tadigan ya'ni aksial chiziqlar aksillar aksillar aksial emas aksillyar chiziqlarni ham o'tasizlar ya'ni hmm, propedevtika fani boshlanadi va unda ushbu nuqtalar ushbu chiziqlar bilan yanada batafsilroq tanishib chiqasizlar endi bu, a, nuktali, bu, yam, de, bu a, biz o'tib ko'rib chiqqan kesmalarni sathlarni klinik qanaqa ahamiyati bor a, bu judayam muhim sathlar hisoblanadi chunki biza klinik amaliyotimizda bevosita ushbu uh, sathlar bilan ishlashimizga to'g'ri keladi ya'ni diagnostika usullarida biz mana shu uh, sathlar kesmalar bilan ishlaymiz va birinchi uh, sizlarga keltirmoqchi bo'lgan misolim bu uh, rentgenografiya tekshiruv usuli mana bu yerda sizlar uh, rentgenografiya tekshiruv uh, usulida olingan tasvirlarni ya'ni rentgenogrammalarni ko'ryapsizlar va bu yerda um, umurtqa pog'onasi uh, mana bu yerda uh, dumg'aza dumg'aza chanoq e, dumg'aza chanoq uh, bo'g'imi va uh, mana bu yerda ham umurtqa pog'onasini rentgenogrammasini ko'rib turishimiz mumkin va bu yerda boya biza o'rganib chiqqan birinchi sathimizda olingan rengenogramma ya'ni frontal sathda olingan rentgenogramma hisoblanadi va ko'rib turibsizlar bunda peshini suyiga parallel ravishda tushirilgan hamda biz umurtqalarga old tarafidan qarayapmiz va bu e, nur tashxisi ya'ni rentgen nurlari yordamida olingan usul bo'lganligi tufayli bu usulda biza suyak to'qimasini yaxshi ko'ramiz yumshoq to'qimalar esa bizaga umuman e, ko'rinmaydi va bu yerda biza yaqqol umurtqalarni qovurg'alarni dumg'aza suyagini hamda e, yonbosh suyagi ya'ni chanoq suyagini ko'rishimiz mumkin va bu tasvirimizda bo'lsa endi biza sagital kesmadan foydalanyapmiz mana sagital kesma ya'ni profildan qarash desak ham bo'ladi bunga bunda yon tarafdan ko'ryapmiz boyagi bel umurtqalari mana beshinchi to'rtinchi uchinchi ikkinchi va birinchi bel umurtqalari mana bu yerda dumg'aza suyagi ko'rinmoqda hamda yuqori tomonda qisman ko'krak umurtqalarini so'nggi qismi ko'rinmoqda va mana bu yerda biza uchinchi rentgenogramma tekshirish usuli va bu yerda ham sagital kesmada hamda frontal kesmada rentgenogramma olingan va bu yerda biza insonni to'liq bo'yini uni umurtqa pog'onasini mana bu yerda kalla suyaklarini sagital kesmada rengenogrammasini ko'rishimiz mumkin bu tasvirimizda bo'lsa frontal kesmada insonni rentgenogrammasini ko'ryapmiz va bu kesmaga qarab e, travmatologlar ortopedlar e, bemorda yoki tekshiriluvchida skolioz bor yoki yo'qligini aniqlashsa bo'ladi bunda umurtqa pog'onasi e, bo'ylab mana bunday to'g'ri chiziq o'tkaziladi va mana shu to'g'ri chiziqdagi og'ishga qarab turib umurtqa pog'onasida qandaydir e, defektlar ya'ni qiyshayish e, defektlari bor yoki yo'qligi aniqlanadi ya'ni mana bu frontal kesmada ko'rib turganinglardek mana bu e, yerda frontal kesmada umurtqa pog'onasida chap e, tarafga biroz og'ish bor mana bu yerda va buni e, skolioz deb aytsak ham bo'ladi и шу o'rinda сизларга бир қизиқ маълумотни айтиб ўтиб ketishim керакки, беморни тарафлари ҳақида gapirayotganda ёки текширувчини тарафлари ҳақида gapirilayotganda биз тарафларни фақат объектга нисбатан aytamiz яъни bemor ёки биз текшираётган объектга нисбатан уни тарафлари айтилади. Бунда mana bu tasvirimizdagi obyektda uni mana bu qismi uning chap tarafi hisoblanadi xo'sh mana bu qism esa mana bu qism esa uning o'ng tarafi mana o'ng taraf aslida esa bizni o'ng tarafimiz ko'rib turganinglardek bemorni chap tarafiga to'g'ri kelyapti va tushunmovchilik bo'lmasligi uchun har doim bemorga nisbatan taraflar ishlatiladi ya'ni bemorni tarafi hisobga olinadi shu sababli rentgen tasvirlarda ham chalkashlik bo'lmasligi uchun mana bu yerga bemorni qaysi tarafligi harflar bilan kiril harflari yoki lotin harflari bilan odatda belgilab qo'yiladi va shunga qarab siz bemorni o'ng yoki chap tarafini bilib olishingiz mumkin keyingi tekshiruv usulimiz rentgenogramma usulidan keyingisi bu kompyuter tomografiya usuli hisoblanadi bu usul ham a, nur tashxis usuli qatoriga kiradi ya'ni rentgenografiya usulini rivojlangan ancha rivojlangan bosqichi desak ham bo'ladi va rentgen kompyuter tomografiyada biz suyaklardan tashqari ba'zi bir yumshoq to'qimalarni ham ko'rishimiz mumkin lekin baribir yumshoq to'qimalar biz xohlaganimizdek unaqa yaxshi ifodalanmaydi va bu misolimizda biz kompyuter tomografiyada bel dumg'aza sohasini sagital sagital kesmada sagital kesmida kompyuter uh, tomografiyasini ko'ryapmiz va agar e'tibor bersangiz mana bu yerda bizda bir qiziq holat ya'ni patologiya mavjud va agarda biz endi umurtqalarni sanaydigan bo'lsak mana bu bizda beshinchi bel umurtqasi bu to'rtinchi bel umurtqasi bu uch mana bu ikki demak bizda birinchi bel umurtqasida kompression sinish bor va buni biz mana bu yerda sagital kesmada ko'ryapmiz navbatdagi kompyuter tomografiya bu e, bosh e, bo'yin sohasini qisman bosh sohasini kompyuter e, tomografiyasi hisoblanadi va bu yerda ham ko'rib turganingizdek mana bu sohada keling boshqa rangni tanlab olaman mana bu sohada qandaydir o'zgarish bor va bu o'zgarishni topish uchun keling sanaymiz yana demak sizlarni ichingizdan ko'pchilik biladiki birinchi bo'yin umurtqasini tanasi yo'q shu sababli biz sanashni ikkinchi bo'yin umurtqasidan boshlaymiz demak bu bizda ikkinchi bo'yin umurtqasi mana bu uchinchi bo'yin umurtqasi hamda bu yerda demak to'rtinchi bo'yin umurtqasida bizda sinish mavjud va buni biz kompyuter e, tomografiyasidagi sagital kesmida yaqqol ko'ryapmiz va bizda e, navbatdagi e, tekshirish usulimiz bu koronar kesmidagi kompyuter tomografiya va bu yerda bizni baxtimizga mana bu yerda umurtqalarni ya'ni ko'krak umurtqalarini soni keltirilgan va ular belgilab qo'yilgan va uchinchi tekshiriladigan usul bu magnit rezonans tomografiya yoki xalq orasida buni yana mrt usuli nomi bilan ham bilishadi keling uni ham nomini yozib qo'yamiz demak mrt usuli bu usul yuqoridagi ikkita kompyuter e, tomografiya va rentgenografiya usullaridan farq qiladi ya'ni magnu, magnit rezonans tomografiyada biza bemorni yumshoq to'qimalarini juda ham yaxshi ko'ra olamiz va bu yerda sizlar ko'rib turibsizlarki e, mana bu yerda orqa miya juda yam yaxshi vizualizatsiya bo'lmoqda ya'ni bizga ko'rinmoqda bundan tashqari umurtqalarni orasida joylashgan disklarni ham biz yaqqol ko'rishimiz mumkin bundan tashqari mana bu yerda oq rang bilan orqa miya suyuqligi ham bizga juda yaxshi ko'rinmoqda va agarda ushbu e, rasmimizni yuqoridagi kompyuter tomografiya usuli bilan solishtiradigan bo'lsak e, ularni o'rtasidagi farqni ko'rasizlar demak mana bu yerda biz hech qanaqa orqa miyani ham ko'rayotganimiz yo'q umurtqalar aro diskni ham ko'rayotganimiz yo'q va endi mana bu yerda mrtni ochadigan bo'lsak bu yerda barcha yumshoq to'qimalar yaxshi ko'rinmoqda va shu sababli umurtqalar aro disk churrasi umurtqalar aro disk grijalarni biz mrt tekshiruv usulida ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan keyingi tasvirimiz bu bo'yin sohasini magnit rezonans tomogrammasi va bu yerda biz sagital kesmida ushbu sohani o'rganishimiz ya'ni anatomiyasini o'rganishimiz mumkin va normadan og'ishlar bo'lsa biz patologiyalarni aniqlashimiz mumkin va uchinchi kesmamiz bizda mana bu ə, ko'krak sohasini magnit rezonans tomografiyasi va bunda ham sagital kesma olingan bundan tashqari koronar kesmada ham yoki transversal kesmada ham mrt tasvirlarini olishimiz mumkin va mana bu yerda как раз miya to'qimasini uchta sathda kesmasini ko'rishimiz mumkin demak birinchi sathimiz mana bu sathimiz bizda frontal sath hisoblanadi mana bunisi transversal yoki aksial sath hamda uchinchisi bu sagital sath va mana shu uchta sathdagi sathda biz e, sohani o'rganamiz va qandaydir o'zgarish bo'ladigan bo'lsa miya misolida oladigan bo'lsak insult bo'lsa ushbu insultni e, joylash sohasi ya'ni lokalizatsiyasini aniq aytib bera olamiz pastda esa biz e, yana bir mrtni ya'ni e, bo'yin hamda ko'krakni yuqori umurtqalari sohasini e, magnit rezonans tomografiyasini ko'ryapmiz va mana bu sath bizda transversal sath bunisi sagital sath va mana bunisi esa bizda koronar sath deb e, nomlanadi va shu sathlarga qarab turib biz grijani qayerda joylashganligi u yumshoq to'qimalarni qay darajada ezayotganligini aniqlashimiz mumkin